Hozirgi zamonaviy futbolimizda musulmon olamidan chiqqan ajoyib futbolchilar juda ham ko'p. Lekin ular orasida shunday ajoyib futbolchi borki, u har bir urgan golini Allohga shukrlar aytish bilan nishonlaydi. U shunday ajoyib insonki, uning uyiga o'g'rilik maqsadida tushgan insonga o'z mablag'idan pul ajratadi va uni to'g'ri yo'lga kirishi uchun yordam beradi. U shunday ajoyib insonki, bir vaqtlar uni tanqidlarga ko'mib tashlagan o'z davlatiga katta pul mablag'larini hadya qiladi. U shunday ajoyib insonki, unga milliarderlar tomonidan hadya qilingan villalarni qabul qilmaydi va ularga shunchaki o'z vataniga yordam berishni tavsiya qiladi. Assalomu alaykum, qadrli futbol muxlislari. E'tiboringiz markazida Futbol vaqti kanali. Bugun men sizlarga musulmon olamidan chiqqan eng yaxshi futbolchilardan biri bo'lgan Muhammad Saloh haqida ma'lumot beraman. Muhammad Saloh 1992-yilning 15-iyunida Misrning Nagrik viloyatida eng kambag'al oilalarning birida dunyoga kelgan futbolchi bolalik davrida o'ta og'ir sharoitlar ostida katta bo'lgan. Lekin u futbolni juda ham yaxshi ko'rgan. Shuning uchun bo'lsa kerak uyidagi eski va xira ko'rsatadigan televizor orqali Chempionlar Ligasi o'yinlarini tomosha qilgan. U yoshligidan braziliyalik Ronaldo, Zayniddin Zidan hamda Totti kabi futbolchilarning o'yinini ko'rib tomosha qilib katta bo'lgan. U futbol o'ynashni juda ham yaxshi ko'rgan, ammo unda futbol o'ynash uchun tuzukroq futbol to'pi ham bo'lmagan. Shuning uchun bo'lsa kerak u tengdoshlari bilan birga eski paypoqlardan koptok yasaydi va ana shu koptok orqali ular futbol o'ynashadi. 2002-yilga kelib Pepsi kompaniyasi Misrda yosh bolalar o'rtasida futbol turniri o'tkazadi. Aynan mana shu turnir Salohning hayotiga katta burilish yasashga xizmat qiladi. Saloh ushbu turnirda o'zining tezkor va ajoyib futboli bilan hammani lol qoldiradi va Al Makavlin klubi futbol akademiyasi Muhammad Salohni o'z futbol akademiyasiga taklif qiladi. Ana endi yosh Muhammad Saloh uyidan bir necha kilometr uzoqlikda bo'lgan futbol akademiyasiga qatnashni boshlaydi. Tasavvur qilyapsizmi? 10 yoshli Muhammad Saloh ertalab maktabga yo'l oladi. Maktabdan chiqib esa to'ppa-to'g'ri futbol akademiyasiga yo'l olishga to'g'ri keladi. U futbol akademiyasiga yetib borish uchun ro'ppa-rosa 2 soat vaqtini yo'lda sarflaydi va futbol mashg'ulotlarini o'taydi. Futbol akademiyasidan chiqib esa yana 2 soat vaqt sarflab o'z uyiga qaytadi. Tasavvur qilyapsizmi, bir kunda 4 soat vaqtini u shunchaki yo'lda sarflab o'tkazadi. U mana shunday qiyinchiliklar orqali futboldagi mashg'ulotlarni o'qiydi va futboldagi bilimlarini oshirib boradi. U Misrning eng kuchli yosh futbolchilar qatoridan bo'lib yetishib chiqadi va 18 yoshga to'lgan vaqtida Al Makavlin klubi futbolchi bilan shartnoma imzolaydi. Mana shunday qilib 18 yoshli Muhammad Saloh Misr Oliy Ligasida o'zining ajoyib harakatlari bilan hammani lol qoldirishni boshlaydi va uni Misr milliy terma jamoasiga ham chaqirishadi. Shunday o'yinlarni ko'rgan Yevropaning skautlari Salohga qiziqib qolishadi va Shveysariyaning Basel klubi 2012-yilda Muhammad Saloh bilan professional futbol shartnomasini imzolaydi va Muhammad Saloh Yevropaga qarab yo'l oladi. Afrika va Yevropa ikki xil dunyo. Shunday ekan, Muhammad Saloh Yevropaga ko'nikib ketishi oson bo'ldimikan? Bu haqda Muhammad Saloh shunday xotirlaydi. Men Basel bilan shartnoma imzolaganimdan juda ham xursand edim. Ammo lekin Yevropada qanday so'zlashish, nima deyish, hattoki mana bu ovqatni menga bering deyishni ham bilmasdim. Lekin bilardimki, men aynan Yevropada o'ynashim kerak va bu mening futbolchilik faoliyatim uchun katta yordam berardi. Shuning uchun ham kichik qiyinchiliklarga e'tibor bermadim va oldinga harakat qildim. Albatta, Muhammad Salohning bu so'zlarida jon bor. U Bazeldagi ilk mavsumidayoq ajoyib o'yin ko'rsatdi va Basel bilan Shveysariyaning chempioni maqomini qo'lga kiritdi. Keyingi mavsumda ham u Basel tarkibida ajoyib harakat qildi va ikkinchi mavsumda ham Basel bilan Shveysariyaning chempioni bo'ldi hamda Shveysariyaning eng iqtidorli futbolchi degan maqomini ham qo'lga kiritdi. Basel bilan Chelsea o'rtasida bo'lib o'tgan uchrashuvda Chelsea jamoasi rahbariyati Roman Abramovich hamda Chelsea jamoasining o'sha davrdagi murabbiyi Jose Mourinhoning shaxsan o'zi Muhammad Salohga qiziqib qoladi. Muhammad Saloh o'zining tezkor va ajoyib o'yini bilan hammani lol qoldirgan edi va Chelsea jamoasi zudlik bilan 2014-yilning o'zidayoq Muhammad Saloh bilan shartnoma imzolaydi va 16 million yevro evaziga Basel klubidan Chelsea klubi Muhammad Salohni sotib oladi.
Yevropaning o'rta miyona jamoasidan to'ppa-to'g'ri Angliya Premyer Ligasining eng kuchli jamoasi tarkibiga borib qo'shilgan Muhammad Salah Chelsea jamoasida o'z o'rnini topa olmadi. Bunga sabab esa Muhammad Salahning birozgina tajribasizligi bo'lsa, ikkinchi o'rinda Jose Mourinyoning Muhammad Salahga yetarlicha imkoniyat bermaganida deb bilaman. Chunki Muhammad Salah Chelseadagi butun boshli faoliyati davomida bor yo'g'i 13 marotaba maydonga tushgan. Keyinchalik 2015-yilda Chelsea jamoasi Muhammad Salahni Fiorentina jamoasiga ijaraga berib yubordi. Fiorentina jamoasi esa Muhammad Salahga Chelseadan ko'ra ko'proq ishonch bildirdi. Bu ishonchni esa Muhammad Salah 2 marta oqladi. Muhammad Salah o'zining ajoyib o'yini bilan Fiorentina jamoasiga katta yordam berdi va u o'zining ajoyib o'yinlari bilan Roma jamoasi e'tiboriga tushdi. Roma jamoasi hech ikkilanmasdan Muhammad Salahni Chelsea jamoasidan 1 yilga ijaraga oldi va keyinchalik sotib olish shartini ham bunga qo'shib qo'ydi. Va Muhammad Salah Romadagi tarkibidagi ajoyib o'yinlarini boshladi. Birinchi mavsumdayoq Roma tarkibida o'zining ajoyib gollari va ajoyib golli paslari bilan Roma jamoasiga katta yordam berdi va Roma jamoasi rahbariyati ishonchini qozondi. Roma jamoasi hech ikkilanmasdan 15 million yevro evaziga Muhammad Salahni Chelseadan sotib oldi. Roma jamoasidagi ikkinchi mavsumida Muhammad Salah haqiqiy yulduz bo'lib porladi. U butun dunyoga ana endi Muhammad Salah haqiqiy professional futbolchi bo'lib yetishganini yana bir bor isbotlab qo'ydi. U o'zining ajoyib tezkor o'yini va gollari bilan muxlislar mehrini qozondi. U Roma jamoasiga har tomonlama yordam berdi. Buni ko'rib turgan Angliya Premyer Ligasining eng kuchli jamoalaridan bo'lgan Liverpool jamoasi hech ikkilanmasdan 2017-yilda Roma jamoasiga Muhammad Salah uchun 42 million yevroni taklif qildi va 2017-yilda 42 million yevro evaziga Muhammad Salahni Liverpool jamoasi o'z tarkibiga qo'shib oldi. Umuman olganda Liverpool jamoasidan boshqa Yevropaning eng katta grand klublari ham Muhammad Salahni qo'lga kiritmoqchi bo'lishgan. Ammo lekin shaxsan Muhammad Salahning o'zi aynan Liverpool jamoasini tanlagan. Chunki bir vaqtlar Angliya Premyer Ligasida ishi yurishmagan futbolchi aslida kim ekanligini isbotlab qo'ymoqchi bo'ldi va Angliya Premyer Ligasidagi birinchi mavsumidayoq fantastik darajada o'yin ko'rsatdi. Birgina Premyer Liganing o'zida 32 marotaba gol urdi. Liverpool jamoasi bilan Yevropa Chempionlar Ligasi finaliga qadar yetib bordi. Birgina qadam qolganda u Chempionlar Ligasining g'olibi bo'lishi ham mumkin edi. Ammo lekin finaldagi bir jarohat tufayli finalni erta tark etishga majbur bo'ldi va jamoasiga yordam bera olmadi. U Liverpool jamoasidagi fantastik o'yinlari bilan butun dunyoni lol qoldirdi. U Afrikaning eng kuchli futbolchisi deb tan olindi. Angliya Premyer Ligasining eng kuchli to'purari deb tan olindi va oltin to'pga da'vogarlar ro'yxatidan ham joy oldi. Tasavvur qilyapsizmi? Bir vaqtlar Premyer Ligada ishi yurishmagan futbolchi ana endi Premyer Liganing haqiqiy yulduziga aylandi. Muhammad Salahning Liverpool tarkibidagi ilk va fantastik mavsumiga guvoh bo'lgan Angliyaning nufuzli nashrlari Jose Mourinyoga quyidagicha savol berishgan. Xo'sh, siz qanday qilib bir vaqtlar mana shunday iqtidor sohibini qo'ldan chiqargansiz? Jose Mourinyo esa quyidagicha javob bergan. Men birinchilardan bo'lib Muhammad Salahning qobiliyatli futbolchiligini bilganman va biz uni Bazil jamoasidan sotib olganmiz. Lekin Muhammad Salah Chelseadagi raqobatni yenga olmadi va biz uni Roma jamoasiga sotib yuborishga majbur bo'ldik. Ana endi meni eshiting, hurmatli Jose Mourinyo. Siz shunchaki yosh va iqtidorli futbolchiga imkoniyat bermaganingiz sababli hozir mana shunday futbolchi Chelsea jamoasida emas, aynan Liverpool jamoasida zafar qozonmoqda. Liverpool tarkibidagi ikkinchi mavsumni ham Muhammad Salah fantastik darajada o'tkazdi va Liverpool bilan birga Chempionlar Ligasi g'olibi bo'ldi. Hamda Angliya Premyer Ligasida ikkinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Yurgen Klopp Muhammad Salahni tezkor va radioaktiv hujumchi deb ataydi. Uning tezkor gollari va ajoyib paslari Liverpoolga katta yordam berayotganini har doim ta'kidlaydi va bu futbolchini yuksak mahorat sohibi va hattoki Messi va Ronaldodan keyingi o'ringa qo'yadi. Umuman olganda Muhammad Salah hozirda Liverpool tarkibida ajoyib o'yin ko'rsatmoqda va Angliya chempioni bo'lish uchun juda ham yaqin turibdi. Hozirgacha vaqt davomida Muhammad Salah Liverpool tarkibida bor yo'g'i 100 marotaba o'yin o'tkazdi va 70 marotaba gol urishga muvaffaq bo'ldi. Bu esa juda ham ajoyib natija.
Muhammad Salah o'zining fantastik o'yinlari va ajoyib gollari bilan Misr terma jamoasini jahon chempionatiga olib chiqdi. Misr terma jamoasi o'z tarixida birinchi marta 28 yil deganda jahon chempionatiga chiqish yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Bunga esa Salahning o'rni katta bo'ldi. Aynan hal qiluvchi o'yinda Muhammad Salah 2 ta gol kiritdi. Uning ikkinchi goli esa so'nggi daqiqalarda kiritilgani so'zimizga isbotdir. Ana shu lahzalarda Misr ahli yig'lab yubordi va Salahning haqqiga duo qildi. Shuning uchun ham Muhammad Salahni butun Misr ahli hurmat qiladi va yaxshi ko'radi. Xo'sh, endi O'zbekiston ahli ham kimdir yaxshi ko'rish kerak. Biz ham Muhammad Salahga o'xshagan futbolchilar dunyoga kelishini va bizni jahon chempionatiga olib chiqishini kutib yashaymiz. Muhammad Salah Misr terma jamoasini hozirda ko'tarib yurgan yagona figura hisoblanadi. Shunday qilib Muhammad Salah Misr terma jamoasida ham o'zining ajoyib o'yinlari bilan barchaning qalbidan joy olmoqda. Ana endi Muhammad Salohning shaxsiy hayotiga qisqacha to'xtalib o'tsak, Muhammad Saloh oilali va uni Makka ismli ajoyib qizalog'i bor. Muhammad Saloh haqiqiy musulmon farzandi. Shuning uchun bo'lsa kerak, u aksariyat gollarini Allohga shukrona keltirish bilan nishonlaydi. Muhammad Saloh pul buza olmagan kam sonli futbolchilar qatoridan. Shuning uchun bo'lsa kerak, hozirgacha Liverpoolda ijara asosida yashaydi. Uni shaxsiy uyi yo'q. Muhammad Saloh million dollar pul topsa ham o'ziga uy yoki hashamatli villalar sotib olish o'rniga shunchaki o'z davlatiga yordam beradi. Muhammad Saloh Misr davlatida ko'plab shifoxonalar, ko'plab maktablar va futbol maktablari qurdirgan. Undan tashqari davlatni inqirozdan chiqarish uchun million dollar pullarini o'z davlatiga o'tkazib bergan. Muhammad Saloh haqiqiy oliy janob inson. Bu gapimizga isbotni esa bir misol bilan keltiraman. Bir kuni Muhammad Salohning Misrdagi uyiga o'g'ri tushadi va 3-4 kun o'tgandan keyin ushbu o'g'rini politsiya qo'lga oladi va uni sudga topshirishadi. Muhammad Saloh esa o'g'rini suddan ozod qilishlarini talab qiladi. O'g'rini ozod qilishadi. Hammasi shu bilan tugamaydi. Muhammad Saloh ushbu o'g'riga pul mablag'idan yordam beradi va